Xo'p, mana hozir Toj mahaldamiz. Bilasizlar, bu yer qancha ota-bobolarimiz, ya'ni musulmonlar yashagan joy. Bu yer tarixlarni eshitgan sari mazza qilasan. Nechinchi yil qurilish boshlagan? 1932-yilda boshlangan. Tugashi? Keyin 1948-yilda. 1948-yilda qurilib, Toj Mahal topshirilgani. Unda ichida qabr bo'lgani shu mahalda. Eski bo'lgan, unda. Eski bo'lgan. Birinchi ayol vafot etgan. Keyin Shohjahon turgan, shu yerga dafn qilingan. Bu Toj Mahal shu ayolini ismiga qurgan ekanda buni. Ayoliga sovg'a qilgan. Maşallah. Ayolni yaxshi ko'rasiz? Hozir men o'ylamayman, Xudo qarasa, chunki turmush o'rtog'imdan keyin yarim iymon tamom bo'ladi. Shunda dunyodagi u alomat bo'ldi. Agar siz ayolni yaxshi ko'rsangiz, shunaqa Toj Mahalni ko'rsangiz, Hindistonga keldi. Maşallah. Ayoling dinda bo'lsa, yarim din deydi. Maşallah, mana. Qarang, Boburlar avlodi Hindistonga kelib, musulmonlar shu yerlarni fath qilib, shu yerlarda hayot kechirgan. Mana bu tomonda jomi masjidlari bo'lgan musulmonlar mana qarang, mashalloh. O'ta zo'r. Islom tariximiz tarixga boy.